Biz bir yoqadan bosh chiqarib, kuch birlikda deydi do'stlar. Faqatgina sizlardan iltimos qilaman, mana shu videoga maksimal darajada like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldirib, oilangizdan orttirib, qancha bo'lishidan qat'i nazar. Imkoniyati yetmaganlar chiroyli duo qilib, mana shu oila uyiga kirguncha meni qo'llab turadigan aka-ukalarim hamda opa-singillarim qo'lim ko'ksimda. Harakatdan to'xtash yo'q. Va'da berildimi? Oxirgacha harakatdan to'xtamaymiz. Faqat sizlar meni qo'llab tursalaringiz, Xudo xohlasa inshaalloh tez kunda mana shu uyni bitiramiz va mazza qilib mana shu oilani final videolarini sizlarga taqdim etamiz. Abror qanday bo'lyapti? Va nihoyat tugab qoldi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shovshuv TV kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismat. Va nihoyat ertaga final. Yaxshi kunda final qilishga qaror qildik. Anvar akamizning bir gapi bor. Qo'ldan kelgancha yaxshilik qilinglar. Yaxshiliklaring bu dunyoda qoladi degan bir chiroyli shiori bor. Hozir Anvar aka, siz haqingizda hozir sizni gaplaringizdan ozgina keltirib, lug'atlaringizdan deydi-ku. Assalomu alaykum, Shovshuv TV kanalini ashaddiy obunachilari, uzoqda yaqinda ko'rib turgan musulmon ahli, hammalarga rahmat. Shu Jamshid ukamizni qo'llab-quvvatlang. Mana kuch birlikda biz bir bo'ldik, bir oilaga Xudo xolasi ertaga juma ulug'ayam kunlarida bir xursandchilik olib kelamiz. Albatta bu xursandchilikni birgalikda tomosha qilamiz, chunki men ham hozirdan hayajondaman. Endi Jamshid ertaga ozgina ta'sirli onlar kutyapti Xudo xolasi. Hayajondaman. Hayajonda. Xulosa mana rangda ham berib bo'ldi oxirgi joylari. Mana juda ko'p so'radi, svet qachon keladi? Svet qachon keladi degan insonlarga mana shitlari bilan qo'yib, chiroyli qilib svetni ham o'rnatdik. Kechki paytda hozir ustalar ishini tugatgandan keyin chiroyli abzorchasini qilamiz, Anvar aka. Oldin ha, abzordan oldin uborka qilishimiz kerak. Uborka qilamiz. Bakrashga, makrashga o'tin-potin. Hamma yo'llar u tekizadigan joylar ularni ham deb tekizlab. Hojatxona ustlari ham qoqilyapti obunachilar. Bemalol qo'rqmasin. Kesilgan kesilgan bo'lib hojatxona. Chunki tomlarni yopib, yomg'ir yog'sa ham shu ustlarga suv tushmaydi. Chiroq o'chyapti. Ustalarga ham rahmat. Lekin tagini biz pol qildik. Taxta, ha? Keyinchalik Xudo xohlasa shu mablag' bo'lib qoladigan bo'lsa, ustiga shuni armaturani tashlab turib, ustiga keyin sashi qilib bo'laveradi. Mana Akmal ukam ham shu yerda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shoshuv TV kanalining ashaddiy muxlislari. Biz kutgandik, biz bilgandik, mana shu kun keldi. Ertaga Xudo xohlasa nasib final. Mana shu akamga bor bo'lsin. Shu kishilarning yordamida, sizlarning yordamlaringizda mana shunday bitta ko'chada qolgan bitta oila mana shunday chiroyli bitta uyga erishdi. Hammalaringizga rahmat. Ana endi ichkaridan bitta ko'rsatamizmi? Birma-bir ketdik. Qilingan ishlar. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin lekin. Olib kelyapsan. Anvar aka. Mana 1, 2, 3
Hoppa! Svetlarimiz ham tayyor. Svet ham yongan. Mana ranglar. Kuzatuvchilar hozir bu yerda ozgina uborkamiz bor. O'sha uborkani qilamiz. Ertaga Anvar aka mana shu yerdan bir joy qilib, bu yerda bir o'choq qilib keyin bizda juda ham bir ashaddiy kuzatuvchilarimizdan biri o'sha Amerikada hozirda oilasi bilan Abdug'an aka oilasi, opamiz, o'g'li Jasurbek, Alloh rozi bo'lsin o'sha oiladan Anvar aka mana shu oilani vatanli bo'lishiga uchastkasini olib bergan insonlar. Bugun hozir boya ko'rdilaringiz bir mashina ertangi dasturxonga osh qilishga hamma tarvuz, qovun, meva, chiva hamma narsani olib keldi. Erta xalqimiz bitta chiroyli duo qilib qo'ysa, o'sha kelgan mehmonlar uchun chiroyli bitta osh qilib bersalaringiz deb niyat qilgan ekan. Jasurbek uka, Alloh rozi bo'lsin qilayotgan ishinga. Alloh million million bersin. O'sha Amerikada musofir yurtda Samarqandliklarni nomidan deb juda ko'p opamiz ham yordam bergan o'tgan aylanay xolani uyiga ancha yordam qildi. Ko'chada sarson bo'lgan oilaga, vodiylarga ihsonlarni chiqardi. Opajon meni ko'rib turgan bo'lsangiz, qo'lim ko'ksimda. Yetkazdingiz qo'lingizdan kelguncha ihsonlarni. Mana o'sha sizni maslahatlaringiz bilan biz videolarni to'xtatmasdan qo'yib shu oilani mana shu bugun finaldan bir kun oldinga buni holatini men hayajondaman Anvar aka ertaga obunachilar bitta gapda yaqinroq kelinglarda gap bor buni ham ko'zini baylab ertaga hammani ham ko'zini baylayapti mana shunaqa qarab qo'yaman bular ham obunachilar nima endi ajabim oyog'idan olaverin chunki ertaga shunday oila kelib mana shu yerga kelib ko'zi bog'langan bir ikki uch deb shundoq qaraganda shunday ko'ryapti yonimdan olish kerak nima deydi paqlatadigan borku nima deydi tug'ilgan kunlarda qilib qo'yishga shundan kitob qo'yishlari kerak shu burilayotganda shu otib yuborishim kerak deb qo'rqqanda shu uy paydo bo'lishi kerak va tutun dorasidan bo'laveradimi bo'ladi bo'ladi zo'r judayam chiroyli bo'libdi mana bu yerdan tomorqacha qilib ekin tekinchalarni chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi keyin juda ko'p opalarimiz akalarimiz uka singillarimiz biz 20 kungacha kutgandik yoki 25 iyulda oylik olamiz rossiyada 10-25-da beradiku rossiyada oyni boshida oyni oxirida o'shani dedi siz dedi finalda o'tkazavering ko'nglimizga tugib qo'yganimiz bor yana kamchiliklari bo'lsa dedi oz ozgina bo'lsa ham qarashib turamiz dedi o'shanaqa insonlar bo'lsa ham biz olib kelib beramiz mana shu yerda yana kamchiligini to'g'irlaymiz ehsonda katta kichik bo'lmaydi bu oilaga juda ko'pchilik misol uchun alloh bilsa bo'ldi deb kimdir 10 rubl kimdir 100 rubl kimdir 1000 rubl juda ko'pchilik yordam qildi u 5-6 odamni qo'lidan kelmaydi shunchalik misol uchun mana bitta inson yer olib bergan bo'lsa bu qolgan narsalarda ham misol uchun o'z bo'lgan har bitta g'ishda har bitta mana shu detalida miqida ham qancha qancha odamlar hissasi bor billanga min bersin nimaki niyati ehson qilgan bo'lsan ilohim niyatlaringga deylar qolaversa mana shu yerdagi xizmat qilayotgan usta aka ukalarni ham haqlariga anvar usta adash hozir hozir gapirib qo'y sizni haqingizga duo qilyapman siz bunday bunday qilasiz ha vaqt ketyapti vaqt ketyapti gap ertaga final deb qo'ying ay gap yo'q mayli gazini bosavering svet kelganga bolgarkalar ham ishlab qoldi shu shu tamom endi alimardon qandaysan yaxshi aka rahmat akbar chotki aka ozgina hurmatli meni qo'llab turgan shoshuv tv kanalini ashaddiy kuzatuvchilari mana ko'rib turganlaringizdek
uyumuzga rang berildi. Mana endi bu tomondan ham ko'rsatib o'tsak. Mana svetlar yongan do'stlar. Hozir biz uyda oldini zinani bitta stechka qilamiz. Mana suvlarni sepib, hozir bitta alimordan to'rayib nima ovqat qilamiz hozir? Qozon kabob qilamiz aziz do'stlar. Qozon kabob qilamiz. Ungacha qozon kabob pishguncha do'stlar, men sizlar bilan birgalikda mana shu kachalkaga suv tortgan joyimizda ozgina ishlaymiz. Ertaga final. Finalda eng zo'r videosi faqat Shoshu TV kanalida bo'ladi. Ertaga soat kechki payti 22:00 yoki 23:00 O'zbekiston vaqti bilan, Moskva vaqti bilan 20:00, 21:00 da video chiqadi. Sabrsizlik bilan kutayotgan aka-ukalarim, opa-singillarim, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin, qo'lim ko'ksimda. Mana hojatxonani ham tomini yopib, chiroyli qilib qo'ydik. Qolgan kamchiliklarni keyin sizlarga qilsak ko'rsatib boraveramiz. Bu oila kelgandan keyin ham kamkustlarni qilib berishga mana Alimordan shu yerda, men shu yerda, Akmal shu yerda, Anvar akalar ketgan taqdirda ham biz mana shu oilani qo'limizdan kelgancha holidan xabar olib kelib o'z ko'magimizni, yordamimizni berib boramiz. Faqat sizlar qo'llab turingizlar do'stlar. Qo'llaringizdan kelgancha mana shu oilaga ozgina bo'lsa ham o'zingizni niyatingiz bo'lsa, mana hozir ham bir ikkita uchta opamiz telefon qildi. Deli opa, Alloh rozi bo'lsin. Ozgina dedi qo'limda. Boricha dedi Jamshidjon sizga dedi. Ihsonim bor. Erta final dedi. Baribir u oilaga ham kerakli narsalar olishingiz mumkin yoki bo'lmasa ustalarga bir choypoy qilib berasiz. Ustalarni haqiga ozgina yordam bo'ladi dedi. Hozir ustalarga yana 100 dollardan ziyod ish haqi bor. O'sha ish haqini berganimizdan keyin ustalarni ishi ham tugaydi. Va ertaga qanaqa darvoza qo'yadigan bo'lsak, mana bu yerdan yana o'sha motorni olib kelib, suv chiqargan kunlarni hammasini sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. Faqat like gumillatib mana bugun mehnat qilyapmiz. Hammasini joy-joyida qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Sizlar meni qo'llab tursalaringiz hammasi yaxshi bo'ladi. Jamshidaga charchamadingizmi? Ishlar bilan. Ha? Ishlar bilan charchamadingizmi? Endi Dilshod akam, senga ham katta rahmat. Mana shu loyihada juda ko'p operatorlik qilgan mana shu ukamizga ham duo qilib qo'yasizlar. Endi charchasak ham Alimordan nima qilamiz, to'g'rimi? Aka, xursandchiligingizga qo'shilib bizlar ham xursandmiz aka. Vandam, qayerdasan? Marhamat, Shoshu TV kanaliga o'zingizni, dil izhorlaringizni, ertangi finalga atalgan gaplaringiz bo'lsa, bemalol marhamat deydik to'ylarda. Avvalambor assalomu alaykum, aziz obunachilar, Shoshu TV kanalining ashaddiy muxlislari. Sizlarman Akmal Jamshid akam. Xullas, do'stlarim, mana shunday quvonchli kunda, bir kun oldingi kunda ana shunday chiroyli qilib, toza-toz qilib, zakoni ishlayotibmiz. Lekin shunday bir xursandchilik ishtiyoqida ishlayapmiz, chunki ertangi kun juda ham bir muhim kun. Ertangi kunni sizlar ham o'tkazib yubormanglar. Albatta kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Chunki ertaga sizlarga bir nima deydi aka, bir quvonchli daqiqalarni, shuncha oy kutgan daqiqalarni bir chiroyli videorolik taqdim etamiz. Albatta mana shuncha qilinadigan ishlarimiz, mana shuncha qilingan narsalar albatta bu siz aziz musofirda yurgan insonlar, aziz vatandoshlarimizdan yordam bilan, ko'magi bilan bo'lyapti. Biz esa Jamshid aka bilan birgalikda shunchaki sababchi bo'lyapmiz. Xullas, gapimni oxirida aytaman do'stlarim, yaxshilik qilishdan hech qachon to'xtamanglar. Mana shu yaxshiligimiz bu birinchisi ham emas, ikkinchisi ham emas, oxirgisi ham emas. Inshaalloh nasib bo'lsa, bundan-da yaxshiroqliklar, bundan-da zo'r-zo'roqliklar sizlarga taqdim etib, ko'rsatib, sizlarni ko'ngillaringizda mehr uyg'otib, bir ibrat bo'ladigan roliklar chiqarishga harakat qilamiz. Albatta. Hozircha aytayotgan gaplarimiz aka. Mana shu Akmal O'ljayevni juda ko'pchiliklaringiz taniysizlar. O'tgan yilgi loyihalarimda, bu yilgi loyihamda bitta o'zim yolg'iz
Qolgan holatimda ham yonimda turadigan ukalarimdan biri. Qanaqa holatda bo'lsa ham kelib, sizlarni holidan xabar oladi. O'zining ihsonini olib keladi va menga qarashadi. Mana shu yerda loy qorayotganda xudo xolasa finallarda ham o'tkazamiz degan niyat bor edi. Lekin mana shu bugun yetib kelamiz. İçimdagi hayajon. Nasıl aka ertaga? Ertaga zo'r bo'ladi. Albatta o'tkazib yubormanglar do'stlar. Sizlarga zo'r qilib montajni chiroyli qilib, zakonni qilib sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. O'tgan yilgi finalda va boshqa finallarda ham montajchisi mana shu Akmal O'ljayev. Akmal O'ljayevga bog'liq ertangi finalni videosi qanaqa chiqishi? İnşallah nasib zo'r chiqadi, xudo xolasa. O'tkazib yubormasdan qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi jigarlarim. Sağ bo'linglar, sağ bo'linglar. Hali endi sizlarga Alloh rozi bo'lsin, mana shunday xayrli ishlarni qayd qilganingizga. Zarim oilangizga ishlaringizga omad, sog'lik, omonlik, obonachilar. Salom, Rossiya, Sankt-Peterburg. Like bosing deydimi? Like bo'lmoqingizni. Rahmat hammalaringizga. Sağ bo'ling aka, katakon rahmat yordamingizga. Kelib, ozgina bo'lsa ham o'zini kecha ham bugun ham yordamini berib ketyapti qo'shni. Rahmat, Alloh razı olsun sizdan. Sağ bo'lingizlar. Rahmat. Xo'p, adelni like sizga. Like bosing. Like bosing deydi. Ayva, ishlar qilaveray jamshaka. Ha. Xullas ertaga kutinglar. Dahshat bo'ladi. Hozir hamma joyda uborka qilaylikda Akmal. Ha. Qorong'i tushgandan keyin bir uyda chiroyli qilib abzorchasini qilamiz. Albatta. Bo'pti. Do'stlar, videoni oxirigacha kuzating. Bum deydigan video bo'ladi dedik-ku. Va nihoyat do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek bizni uyimiz hamma joyda uborka qildik. Ertalab xudo xohlasa yana qilayotgan bir soat, yarim soatlik ishimiz qoldi. Hozir mana ustalar koridorimizni, ya'ni oshxonani plintuslarini qo'yib chiqdi. Apalaskani qo'ydi taxtadan. Hozir mana bu rastvorni o'sha joyga qo'yadi. Tips qilib zinani tepasini o'sha shibyonkadan bo'lgan rastvorni qo'yib tekislab ketadi, ertalabgacha quriydi. Mana bu uyni oldi yerimiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Mana suvlarni sepib, hamma joylarni tekisladik. Mana uyni holati, xudo xohlasa do'stlar, yana bitta narsani aytmoqchiman. Ertalab o'sha opam bilan qizi, ya'ni jiyanim kelib, mana bu akva yozuvlarni shilib, ularni yana qaytadan yana bir marotaba artib chiroyli qilib ketamiz do'stlar. Ertaga soat 9:10 gacha final boshlanguncha atroflarni supurib, o'sha oynalarni artib olsak, menimcha hammalaringizga katta-katta rahmat aytaman. Chunki juda kutilgan daqiqa, ertaga final, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Uyda ichini ertaga sizlarga finalda ko'rsatib o'tamiz. Hozir ustalarni ham o'zi asabi charchagan. Xudo xohlasa ertaroq ishni tugatsak, finalni boshlaymiz. Nima deymiz? Bugungi videomiz albatta sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab bugun oxirgi kun karta qo'yamiz do'stlar. Oxirgi kun kartaga kim qancha finalga o'zini atagani bo'lsa, bemalol mana shu ekraningizda ko'rib turgan Sberbank kartalariga o'z ehsonlaringizni berishingizni Allohdan so'raymiz do'stlar. Ertaga keladigan mehmonlarni oldida yuzimiz yorug' bo'lib finalni sizlarga ko'rsatamiz. Va qo'llaringizdan kelgancha kimdir ulgurmadim finalga deydigan bo'lsa, undan keyin ham mana shu oilani bemalol kelib holidan xabar olishingiz mumkin. Va o'zingizni ihsoningizni hamda zakotingiz bo'lsa, bemalol karta raqamlarga o'z yordamlaringizni bersalaringiz, xudo xohlasa 2 oy kutilgan kun va nihoyat ertaga final. Qani unda ketdik do'stlar.